shu paytgacha aholi turli nafaqalar va pensiya pullarini sayyor kassalar orqali qabul qilar edi va hozirda karantin holati mavjud bo'lganligi uchun bu vaziyat qanday o'zgardi joriy yil o'n sakkizinchi martdan boshlab xalq banki pensiya va nafaqa pullarini aholi yashash uylariga yetkazib berishni boshlandi bugungi kun yigirma beshinchi mart holatiga pensiya va nafaqa to'lovlarini to'qson sakkiz foizi to'lov amalga oshirib bo'lindi hozirgi kunda jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tavsiyalaridan kelib chiqib naqd pullarni iloji boricha kamroq ishlash bo'yicha tavsiyalar berilmoqda shu sababli xalq banki pensiya va nafaqa oluvchilarga xalq bankida joriy qilingan qulayliklarga ega pensiya o'rdiraf kartalarini tavsiya qilib qoladi bu pensiya o'rdiraf kartasi oyning boshida tushadi bundan tashqari bankomatlardan xalq bank kassalaridan foizsiz yechib olish mumkin qolaversa bu kartalar orqali overdraft kreditlarini ham olish mumkin masofadan turib shu bilan birga pensiya kartasidagi qoldiq mablag'ga yillik sakkiz foizdan ham qo'shimcha mablag'lar xalq banki tomonidan to'lib beriladi bu esa pensiya nafaqa oluvchilarga uydan turib pullarni olish imkoniyatini beradi shu bilan birga yana ko'chaga chiqish ham shart bo'lmaydi buni qulaylik tomonlari aholimiz ham pensiya nafaqa oluvchilar ham o'zini sog'lig'ini saqlagan bo'lardi va hammamiz birgalikda epidemiya vaqtida harakat qilgan bo'lardik